Afg'oniston toliblar, xalqaro hamjamiyat va Doha yig'ini. Ammo ayollar yo'q. Umidlar qanday va natija bo'ladimi? BBC ko'zgu barnomasida asosiy mavzu bugun ana shu. Doha'da Birlashgan Millatlar tashkiloti homiyligida 3-chi bor Afg'oniston bo'yicha maxsus vakillarning yig'ini. Bu gal ilk bor Taliban hukumati namoyandalari ishtirokida bo'lib o'tdi. Yig'inning bugungi 2-chi va oxirgi kunida Afg'oniston iqtisodi va muxaddara moddalarga qarshi kurash masalasi kun tartibida edi. Birlashgan Millatlar tashkiloti bosh kotibi o'rinbosari va jahonning 20 ga yaqin mamlakatidan kelgan maxsus vakillar ushbu masalalarni ko'rib chiqishdi. Toliblarning yig'inda ishtiroklari ko'plar tomonidan, ayniqsa uchrashuvga da'vat qilinmagan madaniy va ayollar haqlari faollari tomonidan qattiq tanqidga tutildi. Toliblarni rasman ton olish yo'lidagi qadam bo'lishi mumkinligi borasida xavotirlarga sabab bo'ldi. Ammo BBC'ning Doha'da bo'lgan xabarnigori Caroline Davisga ko'ra, diplomatlar toliblarni tan olish haqida gapirishga hali erta deyishmoqda. This is not about official recognition. Yig'indagi rasmiyning aytishlaricha toliblarning bu yerga kelganlari ularning hukumati rasman tan olinganini anglatmaydi. Va bunga hali juda uzoq. Hozirda jahonda bironta davlat Taliban hukumatini rasman tan olmagan. Ammo masalan Pekin toliblarning elchisini qabul qilgan. Shuning uchun rasman tan olish masalasiga turlicha yondoshuvchi turli mamlakatlar bor. Biz bu yig'ilish davom etgan bir necha kun mobaynida albattaki bu kabi muzokaralar oxir-oqibat Talibonning xalqaro miqyosda tan olinishiga olib boradimi deya ba'zi diplomatlardan so'radik. Lekin ular buning uchun yo'l juda uzoq ekanligini qat'iyan ta'kidlashdi. BBC'ning Doha'da bo'lgan xabarnigori Caroline Davis edi. Demak, Taliban rasman tan olinmagan bo'lsa ham Doha'dagi yig'inga kelishdi. Ularning hayotiga hukumat so'zchisi Zabihullo Mujohid boshchilik qilgan. Ular qanday talab va masalalarni ko'tarishdi? Maxsus vakillarga aytar gaplar emay, nima edi? Hozirda Doha'da bo'lgan BBC xabarnigori Ismoil Saodat. Taliban xostor onanki mahdudiyatlar bankiy ke dar Taliban mavjud bankiy cheklovlarni olib tashlashini talab qilmoqda. Shuningdek, Afg'oniston markaziy bankining muzlatilgan pullari ham ozod qilinishi ularning asosiy istaklari. Shu bilan birga Taliban ko'knor yetishtirishni taqiqlash borasidagi so'nggi 2 yillik yutuqlari haqida gapirmoqda. Ular bu borada ijobiy harakatlar qilganlarini aytishadi. Shu sabab xalqaro hamjamiyatdan dehqonlar hamda muxaddara moddalarga chalinganlarni davolashda yordam berish kerakligini urg'ulamoqda. Yig'inning 2-chi kunida erkin bahslar ham davom etmoqda. Biz turli davlatlarning ayrim vakillari va diplomatlar bilan suhbatlashdik. Ular Taliban vakillari bilan ham ayollarning ishlashi va ta'limi haqida suhbat olib borganlarini aytishdi. Ular Taliban vakillariga agarda xalqaro hamjamiyatdan turli sohalarda yordam istamoqchi bo'lsalaringiz, ayollarning ta'lim va ishlashlari xususidagi siyosatlaringizga o'zgarish keltirishlaringiz kerak deb aytgan. Shuningdek, ayollarga nisbatan cheklovlar olib tashlanishi kerakligini talab qilishgan. Lekin bu borada aniq qaror chiqishi kutilmaydi. Ammo ham Taliban va ham xalqaro hamjamiyat cheklovlar tufayli yuzaga kelgan iqtisodiy muammolar hal etilishiga tarafdorlar. Bu haqda ham tezlikda xulosa chiqarilmasligi mumkin. Chunki bunga asosiy yo'l-yuruq ishlab chiqilishi zarur. Ya'ni maxsus komissiyalar ijod etilib, unda bu muammolar kelajakda muhokama qilinishi kutiladi. Metana ijod komitetlari mushaxxas ki ro'y masalalar mushaxxas bahs qilan bo'lsin va bu suhbatlar dar oyinda idoma etadi. Doha'dagi Afg'oniston bo'yicha xalqaro yig'inni kuzatayotgan BBC xabarnigori Ismoil Saodat edi. Toliblar talabi bilan ayollar va madaniy jamoatchilik vakillari ushbu uchrashuvga da'vat qilinmagan va bu ularning qat'iy noroziligiga sabab bo'lmoqda. Afg'onistonning o'zida, shuningdek, Pokiston, Olmon dohil jahonning qator davlatlarida Doha uchrashuvi kunlari Taliban hukumatining ayollarga nisbatan cheklovchi siyosatiga qarshi norozilik chiqishlari bo'lib o'tdi.
xalqaro tashkilotlar bu siyosatni hatto jinsiy irqchilik deya baholashgan. Bu ahvolning o'zgarishini Doha yig'inidan kutish mumkinmidi? Va Afg'oniston ayollariga toliblarning joriy siyosati qanday ta'sir ko'rsatmoqda? Ayollar haqlari faoli Soliha Niyozi gapiradi. Afg'oniston masalalari uchun Dohaning 3-chi yig'ini juda ahamiyatga ega. Afg'onistonlik bir ayol sifatida meni ham istagim shuki, bu yig'inda birinchidan faol ayollarimizning qatnashishlari uchun naqsh berilsa. Shuningdek, vatanimizda ayollar huquqi, ta'lim olish va ishlash haqlari ta'min bo'lishi uchun Talibonga qanoat berilishi kerak. Mana yaqinda Afg'onistonda yo Taliban hukumatida ishlayotgan barcha ayollarimizning oyligi 5000 afg'oniga tushirilgan. Bu minglab oilani iqtisodiy qiyinchiliklarga duchor qiladi. Misol uchun men o'zim qancha yaxshi niyatlar bilan Turkiyaga tahsil qildim, bir kun o'z yurtimga ketib yaxshi bir shaklda xizmat qilish uchun. Ammo afsus bilan ayollarga haq huquq berilmagani bois mohojirat yo'lini tanladim. Turkiyadan ayollar haqlari faoli Soliha Niyozi edi. Ayollar va madaniy jamoa faollari Doha yig'inining rasmiy bo'limida ishtirok etishmagan bo'lsa ham, ertaga ba'zi xalqaro vakillar afg'onistonlik ayol faol va madaniy jamoa vakillari bilan norasmiy uchrashuvlar o'tkazishlari haqida xabarlar bor, lekin hozircha bu borada boshqa tafsilotlar yo'q. Lekin bugun nihoyasiga yetayotgan Doha yig'ilishidan turli tomonlarning umid va kutishlari ham turlicha. Ayni vaqtda Afg'oniston sobiq xavfsizlik kengashi raisi o'rinbosari Anvar Sodotning biz bilan suhbatda aytishicha, uning bu uchrashuvdan umidlari deyarli yo'q va biron natija bo'lishi ehtimoldan uzoq. Men bu o'tirishdan ochiqchasi ko'p katta bir nima yo'q, o'sha tanishlariki muxolif qutblarni o'rtasiga va amsoya mamlakatlarimiz o'rtasiga yo har kim vaziyatdan istifoda qilmoqchi bo'lib turgan, buni bir kinorga qo'yib agar Afg'onistonda uchun bir mushtarak barnomaga tafovum qilmasalar, men bu uchinchi nishastam, shu nishastga sobiqaday bo'lib o'tadi. Chunki birinchi xish qanch qo'yilgan, bu xish shunda davom qilib ketadi. Endi bu oldingidan ko'ra qandaydir farqli qarorlar olinmaydimi? Bu yoki mana Taliban ham bo'lsa, u yerda shu Afg'oniston masalalarini muhokama qilsa ular bilan? Tabiiyki, ikkinchi jarasaga ishtirok qilmayishlari, mana bu uchinchi o'ltirishga endi ishtirok qilishlarini o'zi bir navbat qo'llarini to'la. Va ham ajandoni shundoq bir mavzularni ketirganki, ko'proq Taliban o'rga o'zini masalan dastavorlarini, nima faoliyat qilyapti, nima fursatlar bor, shularni o'rga bayon qilsa, bunga musoid bo'lgan. Bu ishtirokiga menga Taliban ko'p zarar qilmaydi. Va hamiz ham ko'p kishvarlar chunki bir fikr birligiga kelmagani uchun shu guruh tamos bo'lsin yo bizicha qaram mamlakatlarimiz bu zararlarsaki ixtiloflarni davom etishligidan shundan foydalanadi. Vaziyatni biroz Taliban davom bermoqchi, endi bir muzokara nimasi bilan shu vaziyat biz naflariga ko'radi, ammo men shaxsiy bardoshim, shaxsiy fikrimda so'ray bo'lsangiz, bu vaziyat hech kimdan nafiga emas. Bu hatto Talibondan nafiga emas. Endi buni ba'zilar tashvishda, madaniy faollar, shuningdek buni tashqarida bo'lgan hozir siyosiy faoliyatlarni boshqarib kelayotgan va Talibonga muxolif bo'lgan siyosiy hizblar bundan tashvishda va buni tanqid qilyapti. Go'yoki nega Taliban bu yig'inda chaqirilgan deb. Bu tashvishlarga asosiy sabab nima? Taliban nimaga chaqirilganidan ham tashvishga emaslar. Talibonning bir tarafi qaziya. Talibonga navbat muzokara bo'lsa, hatman chaqirilsa edi. Lekin nima uchun jami madaniy chaqirilmagan? Nima uchun masalan xotinlar namoyandasi chaqirilmagan? Nima uchun azob siyosiyini Afg'onistonga ta'sir guzor nimalar chaqirilmagan? Masalan endi azob siyosiy Afg'onistonda shu farhangi bo'lib kelgan, oxirgi 40 yil 50 yildan beri siyosatda qavmiy masala bo'lib kelgan. Mana shu qavmlar, yana shu turk taborlarining namoyandasi kimdir o'sha yerga masalan? Turk taborlar voqean Afg'onistonda bir voqeatimi emasmi? Bor. Deki, hizbdan bormi yo xorijasiz hizb? Ki jumbish milliy islomiy Afg'oniston bo'lsa, bironta da'vat bo'lganmi? Yo'q, bo'lmagan. Ya'ni xotinlar namoyandasi bo'lmagan, jami madaniy bo'lmagan, azob siyosiy bo'lmagan. Ya'ni taliblar kimdan bilan muzokara qiladi? Bu muzokarani zotan shu 20 ta kishvar Taliban bilan qilib yurgan edi. Buradagi nishasta aslida ko'proq o'z aralaridagi shu ixtiloflarni ham shu jonli bayonlarli bir bartaraf qilib, bir nuqtaga mushtarakka yetishsa, o'sha namoyandalik xos sozmoni bilan tayin bo'lsa, shunga bir tavofuqqa yetishgan vaqtlarida
این هم بر نوی پیشرفت بگن بلد، بر نوی دستاورد بلد. اما بو که بو بر آرمان شهر بلد، کتا آرزو خود سایی که منشون نشستنم بخیر دیگه افغانستان گل گذار بلد، اما تقیقیت شده و افغانستان بر مردم سالار اراده مردم گه تکیه کلگن بر نظام مرتعه کلده طالب را قبول کلده، همه منده گل گذاری بلده سایی بو فکر کنم که امکاندن ازاق. Afg'oniston sobiq xavfsizlik kengashi raisi o'rinbosari Anvar Sodot bilan suhbat edi. Birlashgan Millatlar homiyligi ostida Doha'da o'tkazilgan Afg'oniston bo'yicha maxsus vakillarning 3-yig'inining tafsilot va tahlillari edi.